Oho, Iskandar aka, tomimiz nechiga nechi bu? Tomimiz 47 metrga 37 metr. Aka, bu tomimiz qanaqa materialdan ishlatilgan? O'sha tomimiz konteyner mahsulotidan ishlatilgan. Konteynerda 6 ga 6 profili и ichiga to'qiladigani konteynerda tagidan chiqadigan швеллер, ya'ni lagasi. Aka, qarang, menda xuddi shunaqa tom bor, faqat shuni xuddi shunaqa qilib yopib berishimiz kerak. Lekin yugur yugurga temirini olib kelib, boshqasini mayda chudasiga vaqtim yo'q. Misol uchun, o'zlaring hamma narsasini olib kelib, joyida ko'rsatsam, proyekt bilan bir xil qilib chiqarib beraverasizlar, a? Xullas, joyida ko'rsatasiz, qolgan hamma yo'q o'zimizdan. Чёткий lab qilib beramiz, soqqasini bersangiz bo'ldi. Gap yo'q. Akalar, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar, bolalar чёткий lab qilib berishadi. Ustalarning nomerini qoldiramiz.